Plutarx, siyosat, respublika, demokratik boshqaruv. Alaqsirayapti. Kechqurun bilan seni o'qigani uchun alaqsirayapti. Unday emas, Gerodot. U shunchaki hayajonlanyapti. Butun mamlakat mas'uliyati uni bo'yniga tushdi. Xursand bo'lish kerak. Uchta avlodni hayotda omadi keldi. Ahru adolatli-ku. Ha, bunisi muammo bo'ladi. Vatanga xizmat qilib yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi. Reformatormi? Bu buyruq. Demos Russos. Euro 5'dan. Faqat 5'dan. U aynan nimani o'zgartirmoqchi? Ularda qanday boshqaruv shakli? Demokratiya. Shunaqa deyishadi. Demokratiya. U nima xohlayapti? Anarxiya. Yo'q. Markazlashtirishmi? Yo'q, markazlashtirish kerak emas. Federallashtirishmi? Nima qilyapsan? Qo'y yubor. Qo'y yubor. Uxla, uxla, tinch bayu bay. Uxla. Plutarx. Ular nima? Sotsializm davrida yomon yashashdimi? Sen o'ylab gapir. Xo'p, xo'p. Aslida samodershaviyni o'zgartirish kerak. Shoh Golobarovka. Qara, unga ham yoqyapti. Men shoh. O'zim bir o'ylab ko'r. Shoh hech o'z-o'zini o'maradimi? O'marmaydi. Bularchi? Hokimiyatga keladi, ketadi, o'maradi, ketadi, keyingisi keladi. Ko'proq o'maradi. Vaqtinchalik xalifa. Bundan chiqdi, xalq hozir yomon yashayaptimi? Yo'q. Bilmaysanmi, ular yog' ishlab chiqarishda dunyoda birinchi o'rinda axir. Zaytun yog'imi? Kungaboqar yog'i. Shunaqasi ham bor. Shunaqasi ham bor. Non ishlab chiqarishdachi? Dunyoda 3-chi o'rin. Albatta. Yana samolyotlar, kombaynlar, mashina, traktorlar. Traktor to'g'ri. Traktorlar. Unda nimani o'zgartirmoqchi? Ajoyib yashayotgan ekan-ku. Mamlakat tanazzul yoqasida. Tushunmadim. Qanday qilib axir? Qayerga ketyapti shunchasi? O'marishyapti. O'marishyapti. Shundaymi? Unda nimadir qilish kerak. Hamma o'maryapti. Nimanidir o'zgartirish kerak. U ham aynan shuni o'zgartirishni xohlayapti. Tushunarli. Quloq sol. Quloq sol, Plutarx. Mana bu Ukraina. Xo'sh, Yevropa markazida joylashgan. Xo'sh, men nima qilish kerakligini yaxshi bilaman. Ajoyib. Vasya o'rningga tur. Vasya, uyg'on. Vasya, Vasya. Vasya, tur. O'rningga tur. Vasya, Vasya, uyg'on. Vasya, uyg'on. Vasya, proqol. Xo'sh, nima qilish kerak? O'rningdan turishing kerak. Soat 7:30 bo'ldi. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа. Почти все есть, достоинство и честь, и даже крики браво. Персональный самолет мне выделил народ, а что имею право на животу? Вот тут набью тату, слуга народа. Xizmatchisi. Uzmovie.com da premyera. Voy, kechirasiz. Xayrli tong, Vasya tog'a. Hammom sizning ixtiyoringizda. Rahmat.
Meni ko'ylagimmi? Aha, mana yana bitta ko'ylak bo'yjan. Ha, xayrli tong yo'g'ilginam. Qaysi birini kiyishingni bila olmadim, shunga hammasini dazmollab qo'yibman. Rahmat kattakon. Bemorlaringiz nima bo'ladi? Ularmi? Nevralgiyadan hali hech kim o'lmagan. Vasya! Bitta rangligini tanladingmi? Menga farqi yo'q, rahmat. Qaysi birini kiyishingizni bila olmadim, shunga hammasini aytib qo'ydim. Vas, rahmat. Hozir qahvang sovib qoladi. Rahmat dedi. Agar choy ichishni istasang, choy damlab beraman. Yo'q, rahmat. Kambag'allarning xizmatkori bo'lmaydi deb o'ylagan. Aytishadi-ku, hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin deb. Men ochaman. Men ochaman. Men o'zim eshikni ocha olaman. Va ha ha ha. Natasha degan qiz shu yerda yashaydimi? Kecha tug'ilgan kuni edi. Salom opa. Salom opa. Namuncha jiddiysan. Hazillashib ham bo'lmaydimi? Ushla buni. Ol. Xo'p. Ha, tez pastga tush. Ikkita yashik pulpina qo'yib qo'yganman. Men olib chiqaman. Siz avvalo bo'lmang. Oyi manavi yalqovni oilasiga foydasi tegsin. Tez pastga bo'lmasa pulpina ezilib ketadi. Bu yoqqa ber buni. Dada salom. Salom. Nima uchun tashqarida qop-qora kiyingan g'alat odamlar turibdi? Kimdir o'ldimi? Svetuliya. Telefoningga nimadir bo'ldimi? Senga rosa telefon qildik. Nima bo'pti? Telefonimga ovoz o'chiq edi. Nega qo'ng'iroq qildingiz? Sog'indingizmi yoki? Qizim, yangiliklarni ko'rmadingmi? Oyi, bizda bitta yangilik bor. Vika mashinistdan homilador ekan. Oyjon, qizim. O'zimni qizalog'im, qara kim keldi. Kecha kimning tug'ilgan kuni edi? Senga videoni diskini sovg'a qilmoqchi edim, hech qayerda yo'q ekan. Qayoqdagi betayin butun mamlakat tomosha qilar ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Nega hali ham qayib turibsizlar? Senga qulupini ezilib ketadi degandim, olib chiq demadimmi? Xayrli tong. Katta rahmat. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Didyo. Xayrli tong. Tushunishim bo'yicha bu sizniki. Menga bering. Marhamat. Janob prezident, limuzin sizni kutmoqda. Agar tayyor bo'lsangiz, ketishimiz mumkin. Rahmat. Rahmat, Yuriy Ivanovich. Unga keyin o'zingiz tushuntirasiz. Men ketishim kerak. Ko'rishguncha. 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 Vasiliy Petrovich, tez orada inauguratsiya marosimiga tayyorgarlikni boshlaymiz. Aytgancha, nutqim haqida o'ylab ko'rdim va shart emas. Ya'ni bu haqda o'ylashingiz yaxshi, ammo bizda hamma narsa uchun maxsus tayyorlangan odamlar bor. Shunday ekan, har xil ahmoqona narsalarni o'ylab avvora bo'lmang. Siz buni ahmoqona deb o'ylaysiz. Men aytmoqchimanki, davlat boshlig'i bebaho miyasini mayda-chuyda narsalarga to'ldirmasligi kerak. Sizda sovuqqon fikrlash, sof miya, sof tafakkur bo'lishi kerak va albatta, sog'lom tana. To'g'rimi? To'g'ri aytibmi? Ha, men. Unda ajoyib. U holda sizni salomatlik va go'zallik departamenti bilan tanishtiray. Yuriy Ivanovich, shu shartmi? Albatta, chunki inauguratsiya marosimida davlatimizning kreditga loyiqatli ekanligini ko'rsatishimiz kerak. Xo'p, yaxshi. Xo'sh, Andrey, sartarosh. Salom. Vasiliy Petrovich. Yulian, vizajist. Vasiliy Petrovich. Vasya. Valdemar, kosmetolog. Salom. Mario, kostyumchi. Stilist. Stilist. Kechirasiz, stilist. Salom. Bu Sergio. Piling ustasi. Piling nima? Terini tozalash. Bu Rosario, quyoshda toblanish arxitektori. Tanishganimdan xursandman. Bu esa fitness murabbiymi? Yo'q. Bu Lyosik. U mana shu departamentning ilhom manbai. Ko'rib turganingizdek, Lyosik bo'lmasa, qolgan hammasida ilhom yo'qoladi. Ularni tushundim. Vasiliy Petrovich, sizni jasur va jonli ko'zlaringiz nihoyat bu mamlakatga munosib hukmdor kelgandan darak beryapti. Fedya, sizning shaxsiy motivatoringiz. Motivator? Ha, u sizdan oldingi davlat rahbarini ham o'ziga bo'lgan ishonchini ko'targan. Sizda qanday? Nima? O'zingizga ishonch. O'ziga ishonch bo'lsa yaxshi. Bo'pti, qariya, sen bilan boshqa qiladigan ishimiz yo'q. Bular esa Tailandning oltin qo'llari. Yun Dao Lao Chunchan, bir so'z bilan aytganda, bel, bo'yin, oyoq va quloq solinchak. Quloqimmi? Ha, bu haligi massaj, bu hozir sizga kerak emas va boshqa o'z ishining ustalari. Ha. Xo'sh, afsungarlar, janob prezidentni tuning qilishni boshlaymizmi? Bir soatdan so'ng o'zingizni yangi tug'ilgan chaqaloqdek his qilasiz. Qani ishga? Xo'sh, obyekt Galabarotka Vasiliy Petrovich.
1978-yilda Kiyevda tug'ilgan. Uning millati Ukrain. U oddiy ishchilar oilasida tug'ilib o'sgan. Otasi quruvchi, onasi esa shifokor, nevropatolog. Buvisi sovet davri professori, tarix fanlar doktori, publitsist, ko'plab milliy mukofotlar sovrindori. Hozirgi yashab turgan uylari ilm-fanga qo'shgan alohida hissasi uchun mukofot sifatida berilgan. Obyekt 97-yili maktabni oltin medal bilan tamomlagan. U yuridik institutga kirgan, lekin ko'p o'tmay hujjatlarini qaytarib olgan. Obyektni yana o'qishga qaytarish uchun otasi dekanga pul olib bergan. Obyekt bu haqda xabar topgach, katta janjal ko'taradi va tarix fakultetiga o'tgan. Guruh sardori va institut futbol jamoasining kapitani bo'lgan. A'lo bahoga o'qigan. Poraxo'r domlaga qarshi aksiyada talabalar lideri bo'lgan. Hatto ochlik e'lon qilgan va oradan 12 kun o'tib domla ishdan ketgan. Obyekt ochlikdan kasalxonaga tushib qolgan. U qat'iyatli, axloqli va odobli ekani bilan ajralib turgan. Tabiatan sabr-toqatli, irodali, shijoatli. Oliygohni qizil diplom bilan bitirgan va o'sha yili Olga Mishinkoga uylangan. Bir yildan so'ng uning o'g'li Dima dunyoga kelgan. O'sha yozda er-xotin Berdyanskida dam olishgan. Obyekt hech qachon chet elga chiqmagan. Yana oradan 2 yil o'tib er-xotin ajrashgan. Qo'shnilarning aytishicha ular og'ir moliyaviy muammo tufayli muntazam janjallashgan. Obyekt uyini xotini va o'g'liga qoldirib, o'zi ota-onasi bilan birga yashagan. Oxirgi 12 yil davomida 531 maktabda muvaffaqiyatli tarzda faoliyat yuritib kelgan. Birorta ham janjalga aralashmagan. O'quvchilarning aytishicha obyekt shunchaki tabarruk shaxs. Qo'shimcha mulki yo'q, bankda hisob raqami ham yo'q. Hatto mikroto'lqinli pech olish uchun bankdan kredit olgan va oyiga 74 grivendan to'laydi. Siyosiy partiyaga a'zoligi yo'q. Pullik mitinglarda qatnashmagan. Hech qanday salbiy odat ham yo'q. Vasiliy Petrovich. Ko'rinishingiz taqsinga sazovor. Inauguratsiyada hammani ortda qoldirasiz, hatto Mishel Obamani ham. Xullas bu Vasiliy Petrovich Galabrodka bo'ladi. Kiyev yuqori toifali mehmonlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Dunyoning 47 ta mamlakat vakillari Galabrodka inauguratsiyasiga tashrif buyurish istagida ekanini bildirdi. Bundan tashqari, internetda avvalgi inauguratsiya hodisasi haqida muhokamalar boshlanib ketdi. Shuningdek, ular Galabrodka oilasi ayollari jamoatchilik oldida qanday namoyon bo'lishligi haqida taxminlar ham qilishyapti. Siyosiy maydonda kiyinish uslubi namunasi deb Amerikaning birinchi xonimi Mishel Obamani aytish mumkin. U nafislik va qat'iylikni, soddalik va hashamatni mohirona uyg'unlashtira oladi. Qizim, balki mana buni kiyarman, a? Muhtasham oyi, bu ko'ylakda uzoq bilan Poplavskiy konsertiga borsangiz bo'ladi. Birga boramiz. Oyi! Oqshom liboslarimda faqat bitiruvchi kechasida kiygan ko'ylagim bor ekan. Ha, chiroyli bantik. Qizlar, biz darhol shopping qilishimiz kerak. Men bitta joyini bilaman, hamma brend markalar bor, naq, original bo'lsa, lekin buning uchun pul kerak. Tinchlaning. Dada. Nima? Uzmovia.com sayt uchun maxsus tayyorlandi. Rezina qayiq olishingiz shartmi? Men o'sha qayiqni olaman deb 2 yildan beri pul yig'aman. Nima dehqoncha kiyim bilan Vaysani sharmanda qilishimizni xohlayapsizmi? Xohlamayman albatta. Oho, sizni zihni hasid deb o'ylagandim. 2 daqiqa intervyu bera olasizmi? Javob bera olasizmi? Hozir Vasiliy Petrovich Galabrodka qayerda? Men prezident oilasi sifatida. Ha, dada, ortiqcha izohlar kerak. Prezident otasi sizga javob bera olmasa, siz jiyanimisiz. Siz otasimizni olib javob bera olasizmi? Siz javob bering, vaqtingizni olaman, janob. To'xtang, to'xtang, to'xtang. İltimos qilamiz, iltimos savollaringizga javob bering. Qat'iqat, o'rta muxbirlar, ana bu yerda turgan oppoq sochli yoqimtoy amakiga qaranglar, u prezidentni cho'qintirgan otasi. Barcha savollaringizga u bajonidil javob beradi. Amaki, olam javob. Siz yaxshimisiz? Yo'q, men emas. Savollarga javob beraman. Iltimos, men emas. Siz gapirib bera olasizmi? Marhamat, Vasiliy Petrovich. Davlat mexanizmi parragi bilan tanishing. Salom. Valentina Nikolaevna, matbuot kotibi. Xursandman. Kirill Ivanovich, Tashqi ishlar departamenti. Salom.
Tatyana Palovna, İctimai İşler Departamenti. Tanışkanımda kursa. Bu ise Viktor Olegovich, Taşkı İctimai İşler Departamenti. Biroz çalkashroq. Ayrim departamentlarni isloh qilish haqida hech o'ylab ko'rmaganmisiz? O'yladik albatta, juda ko'p o'yladik. Shuning uchun ham islohot departamentini tuzdik. Darvoqa departament boshlig'i Igor Alekseyevich. Davom etamiz. Anna Petrovna, sizning psixologingiz. Yaxshi. Bu esa Nina Vladimirovna, psixologingizning psixologi. Hayron bo'lmang. Anna Petrovna eshitganlardan so'ng uning o'ziga yordam kerak bo'ladi. Marhamat, davom etamiz. Andrey Georgievich, axborot departamenti. Salom. Bu esa Grisha. Salom, Vasiliy Petrovich. Salom. Jarohli Shvetsiyaning asari. O'xshabdimi? U sizning o'rningizga yodgorliklarni ochadi, Lukashenko bilan shishadorlik qiladi va snayperdan o'q yeb o'ladi. Lekin ish bu darajaga bormaydi deb o'ylayman. Anatoliy Semyonovich, nazorat departamenti. Pyotr Inokentievich, mintaqaviy siyosat departamenti. Федя, бу Карл Игнатьевич. Федя, сен бу ердан нима қилибсан? Муҳтарам президент, шуни тушуниб етдимки, сиздик алфа етакчига мендек арзимас мотиваторни умуман кераги йўқ. Лекин бир нарсага ишоншим комил. Сиз доно ва узоқни кўра оладиган шахссиз ва бебаҳо кадрларни тарқатиб юбормайсиз. Ўйлаб кўришга ваъда бераман. Федяни олиб кет. Janob prezident, muhtaram prezident, kadr qudratli prezident, sof qalbingiz va o'tkir tafakkuringiz sizni to'g'ri qaror ko'rsatdi. Odam emas, naqd dollarli kredit. Ish uchun tish tirnog'i bilan kurashyapti. Mana asosiy davra bilan ham tanishib oldik. O'ylashimcha, inauguratsiyaga tayyorgarlik ko'rishimiz mumkin. Albatta, faqat bundan oldin sizni prezident maslahatchilari va vakillari bilan tanishtirishim kerak. Marhamat. Afsuski hamma bu yerda emas. Xo'sh. Qanday fikrdasan? Qanday fikr bo'lishi mumkin? Bu Golobarovskiy deganlari qandaydir imperatorga o'xshar ekan. Imperatorni har holda bo'ysundirsa bo'lardi. Men ham shuni o'ylayapman. U bilan shug'ullanish qiyin bo'ladi. Nimadir qilish kerak. O'rtoqlar, kelinglar, vaqtidan oldin xavotirga tushmaylik. Hozircha kutamiz, kuzatamiz. Mayli Golobarovskiy ozgina bo'lsa ham, o'zini prezidentdek his qilsin. Ammo hammasini vaqt ko'rsatadi. U o'zgaradi deb o'ylaysanmi? O'ylamayman, bilaman. Davlat byudjetini odil ham, sof til ham o'maradi. Uzmovie.com sayt uchun maxsus tayyorlandi. Shu yerda to'xtang. Kerak bo'lsa aylanib o'tishadi. Qayerga qo'yaman axir? To'xtasa-chi? Shu yerda to'xtang. Kerak bo'lsa aylanib o'tishadi. Shu yerdami? Ha. Ana. Qayerga qo'yamiz? Atrof to'la mashina. Mashina qo'yishga joy yo'q. Ya'ni iqtisodiy inqiroz deyishadi. Hammasi kamarini qattiq siqqanidan yorilib ketgan bo'lsa kerak, dada. Bo'ldi. Dada, biz tushib qolaylik, siz o'zingiz aylanib yuravering. Bo'pti, tushing. Faqat uzoq qolib ketmang. 5000 dollaringiz uzoqqa yetmaydi, xavotir olmang. To'xtab qolmaymiz, qani ortimdan. Natax, orqadan qolib ketma. Kim ular? Yangi prezidentning oilasi. Ha. Qorin ochdi. Mana bizni boquvchimiz. Sog'liq tilayman. Inspektor Panko. Hurmatli haydovchi, bu nimasi axir? Komandir, men nima qildim? Qoida buzdimmi? Yo'q. Unda nima uchun to'xtatdingiz? U yerda ana u yerda g'isht belgisi bor. Qayerda? U yerdami? Komandir, men ko'rmay qolibman. Kechirasiz. Hech qisi yo'q. U belgi shunchaki sinov tariqasida qo'yilgan. Shunchaki sinash uchun. A? Belgi u yerga kerakmi, yo'qmi bilish uchun osib qo'yilgandi. Natija qanday? Mana hozir aniq bo'ldi. U yerda umuman bu belgini keragi yo'q. Qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Ketsam maylimi? Bemalol. Rahmat. Bu yerda umuman ishlashning imkoni yo'q. Mayli, hech qisi yo'q. Hozir uyga boramiz va o'sha yerda tayyorgarlik ko'ramiz. Vasiliy Petrovich, charchab qolmadingizmi? Ochig'ini aytsam charchadim. Boshim aylanib ketdi. Qanday qilib ularni hammasini eslab qolasiz? Ko'p qarindoshlarimizdan iborat. Nima? Hazil.
O'rganib turing, Vasiliy Petrovich. Temirchi bir kunda qancha ter to'ksa, siyosatchi bir soat ichida shuncha ter to'kadi. Hamma siyosatchilarimizni ham unday deb o'ylamayman. Xazil mutoyibaga boyligingiz menga juda yoqdi. O'ylaymanki, biz inauguratsiyada bundan qaysidir tarzda foydalansak bo'ladi. Aytgancha, inauguratsiya nutqiga keladigan bo'lsak, menda bitta fikr bor. Bitta? Juda yaxshi. Demak, Vasiliy Petrovich, hozir emas. Aytishadi-ku, bosh vazir iste'foga chiqmasdan oldin aralashmang. Lekin, marhamat. Xo'p, mayli. Agar sizga qiyinchilik tug'dirmasa shu hodisaga aralashsangiz, avtodurargoh yangilansa yaxshi bo'lardi. Haydashga bizda hech narsa emas. Men albatta prezidentga hammasini yetkazib qo'yaman. Shaxsan meni nomimdan ham iltimos qilsangiz, Vasiliy Petrovich 95-chi kvartalga ham bir nazar solsinlar. Kelishdagi latifalar ham jonim bizga ham. Qo'limdan kelganini qilaman. Shunday qilaman. Nima qila olsam shuni qilaman. Rahmat. Rahmat janob. Nega og'zingiz ochilib qoldi, yukxonani oching. Oh, xudoyim. Jamadon to'la pul topib oldingizmi yoki 5 mingni hammasini ishlatdingizmi? Ha, hozir. Mana ushlang 5 ming dollaringiz. Bobo, aytsam ishonmaysiz, hammasi 100% chegirmada ekan. Hatto biroz noqulay bo'ldi. Noqulay bo'lmasin. Prezident oilasini kiyintirish biz uchun sharaf. Sizga kattakon rahmat. Nega turibsizlar, mashinaga o'tiringlar. Rahmat sizga. Ketdik bo'jam. Svet. Chegirma tugab qolmasidan yugurib borib rezini qayiq sotib olsammikan o'zimga? Shoshmang, xotirjam bo'ling. Qayig'ingiz o'zi suzib kelyapti. Bergenda olib qoling. Balki nimadir dersiz. Sizda xuddi shuni to'q ko'k rangi bormi? Yashadingizmi, Vasiliy Petrovich? Yo'qmi? Yo'qdimi? Juda. Qo'yal bu o'lkashunoslik muzeyi. Kulgili. Bu sizning uyingiz, janob prezident. Rostdanmi? Hujjat bo'yicha sizniki emas, lekin buni kim ham inkor eta olardi. Qani, hop, mana keldik. Ehtiyot bo'ling. Marhamat. Bular xalq xizmatchisining xizmatkorlari. Salom. Salom, janob prezident. Tanishtirishga ijozat bering, lekin hammasini ham eslolmayman. Kimni eslasam, shuni tanishtiraman. Yakov, oshpaz. Salom. Svetlana, dekustator. Salom. Borislav, xizmatkorlar boshlig'i. Salom. Bu esa Silantiy, otboqar. Otboqar. Tixon, 4-chi. Mergan. Nima uchun 4-chi? Chunki hamma prezidentlar ham aniq nishonga ololmaydi. Aha. Hazillashdim. Bu sulolada. Ha, sulolada. Ha, bu Mikhail Yurich. Brigatin boshlig'i. Salom. Bu Lyubomir, tuyaqushshunos. Tuyaqushshunos ham bor. Ha, shuningdek u o'rdakburun, maymun, yenotlarga ham g'amxo'rlik qiladi. U bitta bo'lgani uchun hayvonlarni kamaytirishga to'g'ri keldi. Ha, tushunaman. Bu esa Kolya Shaman. Vasiliy Petrovich, tizangiz og'riyaptimi? Yo'q, sizniki-chi. Meni boshqa yerim og'riyapti. Sizga hali erta. O'tirib ishlash oqibati. Ha. Stepan, bog'bon, Aksiniya, idishuvchi, bu esa Fedya. Yana shu yerdamisan? Ha, prezident, prezidentlik flotiyasiga manfaatli xizmat qilishga tayyorman. Bundan buyon prezidentlik kemagizning palubasi oltin quymasi kabi porlab turadi. Tushundim, Yuriy Ivanovich. Menimcha Fedyani qayergadir ishga joylash kerak. Iltimos, bir iloji. Minnatdorman, muhtaram prezident. Siz yana bir bor olijonob qalb egasi donor rahbar ekanligingizni ko'rsatdingiz. Vasiliy Petrovich, agar biror istagingiz bo'lmasa, tanovul qilib uxlashingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Ertaga yana ertalabdan davom etamiz. Yaxshi, ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Janob prezident. Ertaga nima qilamiz? Inauguratsiya repetitsiyasi. Qachon ishga kirishamiz? Ish bo'ri emas. Darvoqa bu yerda bo'rlar ham bor. Oq bo'ri. Oq? Ha, kulrangi ham bor. Qo'shiqda aytilganidek ikkita quvnoq bo'ri. Menimcha u g'oz edi. G'ozlar yo'q, uchib ketdi. Janubgami? Rostovga. Rostovga. Ushbu film uzmoviy.com sayti uchun maxsus dublyaj qilindi. Eng yangi filmlar o'zbek tilida faqat uzmoviy.com saytida. Tashrif buyuring va tomosha qiling.